Moskvada. Moskvada gap bo'lishim kerak emas. Paket Cobalt mashinasi muborak bo'lsin sizga. Tabriklaymiz. Samarqand, Qo'shrabot. Bu mashinani kimga sovg'a qilasiz endi? O'zingiz minasizmi? Dadamga sovg'a qilaman. Assalomu alaykum, hurmatli qatnashchilar, obunachilar. Mana bugun biz Samarqanddan Xorazmga yetib keldik. Mana do'stimni ham topib, mana sovg'alarni qabul qilib oldik. O'g'lim Moskvada 16 turda pachka Cobalt yutgandi. Mana pachka yangi mashinani mana kalitini oldim. Ukam bilan keldi. Mana bu do'stim hujjatlarini mana qo'limga oldim. Ishonchli o'yin ekan. Hamma o'ynasin, omadi kelganlar yutsin. Ishlaring bardavom bo'lsin. Hammamiz topganimiz to'yimizga, yaxshilik kuyimizga, to'ylarga xizmat qilsin. Hamma yutsin, mana kalitini oldim. Dokumenti mana. Tabriklayman. Rahmat. Молодец. Vallahi shu sovg'a. Tabriklayman. Ha, shunday. Bolalarni omadini bersin. Men rostdan ham bunaqa o'yin borligini bilmasdim. Mana ukam o'ynagan ekan, Moskvada o'ynagan. Bu qaysi 16-turidami o'ynagan ekan, u telefon qilib xursand bo'lib aytgandi, ishonmagandim. Men haqiqatdan ham kecha Samarqanddan yo'lga chiqib kechasi soat 6 da avtobusga o'tirib bemalol men bugun kelib men Maqsud akamnikida mehmon bo'lib avtomat korobka pachka mashinasini man akam qabul qildi. Hujjatlari ham bor. Hurmatli obunachilar, bu o'yinni o'ynanglar. Haqiqatdan ham ishonchli o'yin. Hurmatli obunachilar, mana Sherzod Chestni kanaliga haqiqatdan men o'zim bunga imonim komil ishonib, endi Xudo xohlasa men o'zim ham o'ynayman. Sherzod Chestni kanaliga omad. Sen o'zing haydab ketasan, ukajon. Xudo xohlasa o'zim haydab ketaman. Zo'r, zaga zo'r chiqdi lekin, ha. Sherzod Chestni qo'rqmay gazini bosaveringlar.